Bolalar adabiyoti. Azamjon Nazariy. Yer tanlashar bir eshak. Bir eshak ketib o'zidan yo'qotib nomus orni, hayvonlarni lol etib talashdi bedazorni. Eshak go'yo shervacha sinar edi o'zini. Beyuzlikni boshladi, chaqchaytirib ko'zini, dedi. Yetti ajdodim bo'lgan bunda hukmron, ko'rsataman kuchimni, kim qilsa bunga gumon. Menikidir yeru suv, menikidir bu otloq, begonani bu yerga yo'latmagayman mutloq. Qani chiqsin maydonga, quvvatimga bo'lsa shak. Bilib qo'ying, bu yerda yayraydi faqat eshak. Kuchin yetib namoyish, hangradi eshak boy. Maydon aro aylandi, to'rt yonga sachratib loy. Puch davo bilan eshak barchani qildi bezor. Hayron boqar beyuzga o'tloq egasi tulpor. Sher kelib mashmashaga nuqta qo'ydi nihoyat. Jazo berib eshakka daf etildi qabohat. Nazariy bu masalda bir hikmat bordir beshak. Ot haqin olmoq bo'lar, hujjati yo'q har eshak.